Şunday bir zamanlarını başımızdan o'tkazdik. Allah'ın haram kılgan, mast qiluvchi ichimliklarini Allah'ın aziz bo'lgan yaratgan narsalarga almashtirib xalq sotganini eshitganmiz. Aroq desek, odamlar o'rtasida sharmanda bo'lmaylik deb oldin uylarni ham sotilgan, aroqni aroq emas, obi zamzam deb sotgan insonlar bor. Ya'ni obi zamzam desek, odamlar to'g'ri tushunadi, suv ekan deb tushunadi deb Allah'ın haram kılgan narsalarını sattı. Ana şularını şarmanda bo'lganini, xor bo'lganini ko'rdik, eshitdik. Bugün endi men aytmoqchi bo'lgan, solishtirmoqchi bo'lgan narsa aynan porani, Allah'ın haram qilib turgan narsasini bu yerda halol bo'lgan va shariatda ko'rsatilgan narsaga almashtirish. Hadiya deb yoki boshqa bir ehson deb mana shu narsani almashtirib o'yin qilinadigan bo'lsa, shariat hukmi ustidan buni ham albatta bu dunyoda jazosi qolmaydi va oxiratda esa Alloh taolaning hisob kitobi bo'ladi. Aytish joizki, millatimiz xulqida yaxshilikka yaxshilik qaytarish ruhi bor. Bu ikkinchi bir holat. Deylik, bir insonga bordingiz, bir iltimos qildingiz, bo'ladigan ish, lekin sizni ilmingiz, aqlingiz, tafakkuringiz yetmayapti. U insonda buni imkoniyati bor. İltimas qildingiz, o insan sizni o'sha mushkulingizni yengil bo'lishiga sabab bo'ldi. Ishingiz yechildi, yo'lini topdingiz, ishingiz yaxshi bo'ldi, joyida tushdi. Shundan keyin bir o'sha do'stingizga yoki o'sha bir insonga biror bir narsani olib borib, birodar, rahmat. Mani ishim yaxshi bo'ldi, ishimni yengillashtirib berdingiz. Endi mana bu sizga mendan hadiya deyishligi bu pora emas. Chunki porada kelishiladi. Palon ishingni qilib bersam muncha berasan, bermasang qilib bermayman deydi. Lekin biz aytayotgan narsada hech narsa talab qilmadi. Ishingizga o'xshasa ertaga bir narsa berasiz ham demadi. Lekin haligi mu'min musulmon yoki xosatan o'zbekni holati shuki, biror bir narsa olib kelib, farzandingiz bilan bir farzandlaringiz bilan ahlingiz bilan tanovul qilasiz deb yeydigan narsami yoki kiyidigan narsami olib kelib bersa, demak bu pora hisoblanmaydi.